Chinor tumani mutasaddilari uyushgan jinoiy guruh tuzishib 1400 gektar yer maydonini prezidentimdan yashirmoqda. 1400 gektar yer maydoni umuman hech qaysi hisobotlarda ko'rsatilmasa. 15 gektar yer bu kadastrlar ham bo'ladi. Undan keyin 13 gektar nag yer, unga ham so'yayapman dedi. Bir oydan keyin maktub chiqdi. Kecha kelganlarni ko'rarlaringmi dedi. 30 ta mashina, 2 ta kombayn hamma yo'q edi. O'z manfaati uchun dang'alatib uryapti endi mana. Buning daromadi, buning mablag'i, sotilgandagi pullari qayerga boradi bular? Mana soya dot deyapti. Endi urug'ni ekib nima kerak bu hayib qilib? Bu 4 gektar, hodi 2 gektar. Buni xo'ja ko'singa ekib qo'ygan bu. Mana soya, soyaga qaralmagan ham. Lekin mana Makka. Kimni Makkasi degan savol tug'iladi. Bu yer, bu yer. Hokim buvamiz Ulug'nor tumani hokimi Muhammad Islom Muhammad Sobirovichning ko'rsatmalari bilan ekilgan. Qarori yo'q ekan qo'llarida. Hokim buva bilan gaplashib oldim. Bu yerda ekalmaysiz. Meni rasxotimni to'lay olmaysiz, opa. Men bu yerga katta rasxot qilib qo'ydim dedi. Men hokim buvaga telefon qildim yana. Bordim yig'lab, jon hokim buva ikki qop soyani olib bordim. Eke ertaga plan deydi desam, hokim buva olib ketgan soyani qaytarib olib kel, men yo'l kirini beraman dedi. Shu. Yana shunday yer maydonlari borki, ularni bal bonitetlari yuqori balsa bo'lsa-da, past bonitet qilib qo'yilgan. Past bonitetli yerlar yuqori bonitetli qilib qo'yilgan. Sharam prezidentimiz past bonitetli yerlarga paxta ekma deyapti, lekin biz hamon ekmoqdamiz. Yillar davomida harakatini qilib kelayotgan qo'liqadoq fermerlarimizni tuman hokimlarimiz, tuman mutasaddilarimiz qana qilib qaqshatib kelayotganligini ham yoritib boramiz. Hamma yo'qni bekitgan. Bank tomonlari ham subsidiyani ham, saralkani ham, neftni ham umuman. Ulug'nor tumani qishloq xo'jalik bo'yicha hokim o'rinbosari Nomon Xo'jakaning jiyanlariga tegishli bo'lgan mana paxtalar, mana Nomon Xo'jakam o'zining mas'ullari bilan, o'zining jiyanlari bilan, o'zining qarindosh urug'lari bilan to'ymadimikin? Prezidentim, qo'lingizdagi hisobotlar, sizga taqdim etilayotgan raqamlar bular noto'g'ri ekanligini bemalol qo'rqmasdan ayta olaman. Aynan suvga yaqin bo'lgan, yerlari ham juda yaxshi bo'lgan, sho'r bo'lmagan, unaqa qumloqlik bo'lmagan joylarni baliq ko'llariga aylantirib yuborganliklari. Lekin hech qanday qaror yo'qligi. Hali hanuz prezidentimga topshirayotgan razmishenie rejasida hanuz paxta g'alla ekin maydonlar deb kelayotganligini yaqqol oyna tutib ko'rsatmoqchiman. O'sha dahana boshlardi menga paxta g'allaga bersa bo'lmaydimi? 50 60 70 sentner qilib bermaymanmi men? Bunaqa yolg'onchilik bilan, bunaqa ko'zbo'yamachilik bilan qanaqa oziq-ovqat zaxiramizni rivojlantirmoqchimiz? Yaxshi ekan-a, tuman zaxirasi qaytarildi deb turib, tuman zaxirasida ekan deb turib, hech qayerda ko'rsatmasdan foydalanish yaxshi narsa ekan. Mana shunday unsurlar yo'q bo'lgan taqdirda sizning aytayotgan rejalaringiz 100% amalga oshadi degan kafolatni bera olaman. Rahmat, sog' bo'linglar.